O'zbekistonda muhtoj oilalarga jami 150 milliard so'm moddiy yordam tarqatiladi. Hukumat farmoyishiga 2020-yil 29-iyuldagi 346 farmoniga asosan saxovat va ko'mak fondi orqali hududdagi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga moddiy yordam tarqatiladi. Buning uchun inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi mablag'lari hisobidan jami 150 milliard so'm ajratilishi belgilandi. Unga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi 10 milliard so'm, Andijon viloyati 10 milliard so'm, Buxoro viloyati 10 milliard so'm, Jizzax viloyati 5 milliard so'm, Qashqadaryo viloyati 20 milliard so'm, Navoiy viloyati 5 milliard so'm, Namangan viloyati 10 milliard so'm, Samarqand viloyati 10 milliard so'm, Surxondaryo viloyati 10 milliard so'm, Sardaryo viloyati 5 milliard so'm, Toshkent viloyati 10 milliard so'm, Farg'ona viloyati 10 milliard so'm, Xorazm viloyati 10 milliard so'm, Toshkent shahri 25 milliard so'm. Hududlardagi sektor rahbarlari 2 kun muddatda ushbu mablag'larni aholiga tarqatilishini ta'minlaydi. Prezident pensiyalarni oshirish haqida farmonni imzoladi. Aytishlaricha prezident farmoni bilan 2020-yil 1-sentyabrdan boshlab yoshga doir pensiyalar, bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga, zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nafaqalar miqdori 1.1 baravarga oshiriladi, ya'ni 10%ga. Farmonga muvofiq 2020-yil 1-sentyabrdan boshlab O'zbekiston Respublikasi hududida pensiya hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 262.470 so'm. Eng kam yoshga doir pensiyalar oyiga 513.350 so'mdan. Bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladigan nafaqa oyiga 513.350 so'm. Zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nafaqa oyiga 315.030 so'mda etib belgilandi.